Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Ramin ramiyeni ramun, ramiyetun ramiyeteni ramiyetun. Cedvanı bir botay. Mermiyun mermiyeni mermiyuna, mermiyetun mermiyeten mermiyetun. Lem yermi, lem yermi, lem yemrumu, lem yermu, lem termi, lem teriye, lem yermine. Bunlar notamızı fakat cedvanı korup alınlar. Uzingizler hem cedval tuzup yazısızlar inşallah. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Uzunuz dersi kaydımız. Kelecekni ma'lum kelamiz lam yermi otmadi bir erkak kishi lam yermi bo'lish kerak edi o'zi aslida mana bunday edi lekin lam kirsa nima bo'lar edi kasal harf bo'lsa tushib ketib qoladi sog'lom harf bo'lsa sukun bo'ladi lam yermi lam yermu lam termi lam termi lam yermina lam termi lam termi lam termi lam termu lam termi lam termi lam termina lam ermi lam nermi men otmadim biz otmadik bularni o'tamiz mana lam yermu asada ya'ni ular otmadilar ko'p erkaklar aslida lam yermiyu bo'lgan. Qanday qoida bu yerda? Yoga zamma og'ir, yoni zammasini mega beramiz mana. Yoga zamma og'ir bo'lgani uchun mo qabliga, ya'ni mega berdik. Oldidagi degani mo qabli degani, oldidagi degani. Demak, uni harakatini tashlagandan keyin, ya'ni mani kasrasini olib tashlaymizda, yeni zammasini mega beramiz. Shunda lam yermuyu bo'lib, ye bilan v orasida nima bo'ldi? Ijtimoiy sokinayn hosil bo'ldi. Ikkita sokin jamlanishi degan ijtimoiy sokinayn. Ye bilan vav orasida yeni hazf qildik lam yermu bo'ldi. Bo'ldi bu qoida oson. Lam tarmu ham xuddi shunga o'xshash, ya'ni mana buni nazarda tutyaptilar. Lam tarmu sizlar otmadinglar ko'p erkaklar. Buni endi o'zimiz mana bu qoidani yaxshilab o'zlashtirib olganimizdan keyin o'zimiz daftarga chizib mustaqil ravishda qilamiz. Xo'p, lam tarmi aslida lam tarmiyi bo'lgan, ya'ni sen otmading bir ayol. Yoga kasra og'ir, mana bu yega kasra og'ir, yeni kasrasini nima qilamiz? Yoga kasra og'ir bo'lgani uchun uni tashladik. Lam tarmiyi bo'lib, ikkita y orasida nima bo'ldi? Ijtimoiy sokinayn hosil bo'ldi. Ikki y orasida. Avvalgi yoni hazf qildik. Ya'ni kalimaning asli harfi bo'lgan yeni olib tashlaymiz. Muannas alomatidagi y o'z o'rnida qoladi. Kasal harfni olib tashlaymiz. Lam tarmi bo'ldi. Ushbu besh sig'alarda g'oyib, g'oyiba, muxoto va ikki mutakallimda lom barobardagi fe'l jahni lami bilan ketdi. Ya'ni aytayaptilarki, mana bu lam yarmi, keyin lam tarmi ikkita bo'ldi. Lam tarmi uchta, lam tarmi to'rtta, lam armi, lam narmi 1 2 hop 3 4 5 6 ta. Mana shu 6 ta lam kirgandan keyin kasal harf tushib ketib qoldi. Bunisi emas, mana bu nazar tutmayaptilar. Mana buni nazar tutyaptilar. 1 lam yarmi, lam tarmi, lam tarmi, lam armi, lam narmi. Mana shu 5 ta sig'ada lam kirgandan keyin kasal harf tushib ketib qoldi, deyaptilar. G'oyib, g'oiba, muxoto va ikki mutakallimda, ha, xuddi shunday. Xo'p, va uch sig'ada g'oibin, muxotobin va muxotobalarda lomi fe'li e'lol qoidasi bilan ketdi. Ha, mana bu uch sig'ada, ya'ni lam yarmu, lam tarmu va lam tarmiyinida qoida sababli, ha, unda ye tushib ketib qoldi. Shuni nazarda tutyaptilar. Xo'p, to'rt tasniya g'oibot, muxotobot o'z aslidadir, deyaptilar. Ya'ni mana bu lam yarmiya, lam tarmiya, lam tarmiya, lam tarmiya o'z asli. Lam tadriba, bular o'zi lam kirgandan keyin nun tushib ketib qoladi. Bular o'z aslida turgan ekan. Lam tadriba, lam yadriba. Qolgan sig'alardagi qoidalarni aytib berdilar muallif. Muallifni iltimos qilaman, duo qilib qo'yasizlar haqlariga. Do'st Muhammad Nasriddin Bodariy rahimahulloh. Lam yurma, lam yurmaya endi otmadi bo'lsa otilmadi bo'ladi. Ikki erkak, ko'p erkaklar, bir ayol, ikki ayol, ko'p ayollar va hokazo. Ma'nosini bilamiz. Lam yurmau asada qanday bo'lgan? Lam yudrobu, lam yurmayu bo'lgan. Xo'p, yo mutaharrik. Yo bu yerda turadi. Yo mutaharrik mo qabli maftuh. Mana y harakatli oldidagi harf fatha. Qanday qoida bor bu yerda? Yoni alifga qalb qilamiz, vav harakatli qoidani yozib boryapsizlar. Yo harakatli oldidagi harf fathali bo'lsa, unda yoni alifga alishtiramiz degan qoida bor. Mana lam yurmau bo'lib, bu yerda alif bilan vav orasida ijtimoiy ikkita sokin jam bo'ldi vav bilan alif orasida. Alifni olib tashlaymiz, lam yurmau bo'ldi. Lam turmau ham shunga o'xshash, ya'ni otilmadi ko'p erkaklar, otilmadinglar sizlar ko'p erkaklar. Lam turmau bo'ldi shunday. Lam yurma aslida lam yurma yi bo'lgan. Lam tudrobi, sen otilmading bir ayol. Yo mutaharrik, lam turmayi de yo mutaharrik mo qabli maftuh, ya'ni oldidagi m harakatli. Harakatli emas, fathali. Yoni alifga qalb qildik,
Shunda Alif bilan nima bo'ldi? Ijtimoiy sokinlik hosil bo'ldi. Mana bu yo bilan Alif. Alifni hazf qildik. Alifni olib tashlaymiz. Turmay bo'ladi. Sen otilmading, bir ayol bo'ladi. Lom fe'li lom bilan ketgan siyg'alar va e'lol bilan ketgan siyg'alar ham o'z aslida deyaptilar. Ya'ni yuqoridagi kasal harflar ketdi-ku. Lom fe'l lam bilan ketgan siyg'alar va e'lol bilan ketgan siyg'alar ham o'z aslida. Qolgan siyg'alar ma'lumda bayon qilindi deyaptilar. Xo'p. Ya'ni aytyaptilarki, lom fe'l lam bilan ketgan siyg'alar mana bular bor-ku. Lam yurmay bo'lgan aslida lam kirgandan keyin kasal harflar ketib qoladi. Keyin e'lol bilan ketgan siyg'alar ham o'z aslida. Ya'ni mana bular qani? Lam yurmav, lam yudrob, lam tudrob, bular o'z aslida. Qolgan siyg'alari esa ma'lumda bayon qilindi. Mana bular. Ha, tushunarli bo'ldi. Demak, e'lol bilan ketgan siyg'alar ham o'z aslida yuqorida, ya'ni ma'lumida bayoni o'tdi uni. E'lol qoidalari o'tdi. E'lol qoidalarini endi bilib oldinglar ha. Majhulida esa o'z o'rnida lam qani? Yurmayni, lam yudrobini, lam tudrobini, lam tudroba bir xili bular. Demak, yuqoridagi mana shu qoidalarni yaxshilab bilib olamiz, bo'ldi. Ya'ni o'tib borilayotgan qoidalarni qizilda qoida qilib yozib, har bittasini bitta bitta yozib chiqsak, inshaalloh oson bo'ladi. Hop. La yarmi nafif ma'lum fe'li, ya'ni otmaydi, bu oson. Ya'ni yuqorida yarmi yarmi ya'ni yarmuna, tarmi tarmi ya'ni yarmina. Ha? Muzori fe'lida qanday qoida o'tgan bo'lsa, xuddi shunday, faqat la kirib keladi, bo'ldi. Ma'no o'zgaradi. Otmaydi. Besh sig'ada taskin faqat qoidasi bor. Taskin faqat nima edi? Oxiri sukun qilinadi, bo'ldi. Bu yerda la yarmiyu edi. La yarmiy bo'ladi. La tarmi mana. Besh sig'ada debdilar, sanaylikcha 1 2 3 4 5 mana. La yarmi aslida la yarmiyu edi. Yoga zamma og'ir bo'lgani uchun yeni zammasini tashladik. La yarmiy bo'ldi. 3 sig'ada e'lol bor. Xo'p. Uch sig'ada e'lol bor debdilar, qani e'lol qoidasi bor deyaptilar. La yarmuna mana bitta shu, ikkinchisi bu, uchinchisi mana bu. Qanday qoida etgan, qanday qoida ketayotganini o'zlaringlar bilib olinglar. Aslini bilib olamiz. Xo'p, la yarmuna aslida la yarmiyuna bo'lgan, la tarmiyuna bo'lgan, la tarmiyina bo'lgan, la tarmiyina bo'lgan. Yegi kesra oxir. Tashlab yuboramiz. Ikkita yo orasi ijtimoiy sokinlarni yerni olib tashlaymiz. La tarmini bo'ladi. Qolganini o'zlaringlar bilib olasizlar. Nafi fe'li majhuli. La yurma la yurma ya'ni la yurma una la turma la turma ya'ni la yurmayna. Bu xuddi shunday muzori fe'lini, ya'ni mana bu otmaydi bo'lsa, bu otilmaydi. Muzori fe'lini majhulni qanday o'tdik? Hamma qoida bir xil. Faqat bu yerda la kirib kelgan. Bo'ldi. Demak, otmaydi, otilmaydi. La yurma aslida la yurmayu bo'lgan. Qanday qoida ishtirok etyapti? Yo mutaharrik, mo qabl maftuh. Unda yon alifga qalb qilamiz. La yurma, ya'ni yo ko'rinishidagi alifni olib kelib qo'yamiz, bo'ldi. Yon alifga mana yo mutaharrik, mo qabl maftuh biz aytgan qoida. Besh sig'ada shunday bayoni muzori o'tdi. Besh sig'ada shunday bayoni muzorida o'tdi. Uch sig'ada e'lol bor. Bu ham qaysi sig'alarda ekan aytib o'tildi. Fe'li nafi fe'li muzoridek sarfda ham hazfda ham bir xil. Ya'ni fe'l muzorida qanday qoida o'tgan bo'lsa, fe'li nafida ham xuddi shunday qoida. Agar fe'li nafida qoidalarni ishga solmayotgan, ya'ni sololmayotgan bo'lsangiz, deyaptilar, muzori fe'liga qaytib yana o'shani o'qing demoqchilar. Tushunarli? Shuni borib o'qiymiz, qaytarib. Bugungi darsim shundan iborat ekan. Amri hozirni keyin o'tamiz inshaalloh. Vallohu a'lamu bis-savob.